Endi mendan bir ikkita do'stlar yangi narsalardan aytib berishni iltimos qilishdi. Armiya to'g'risida kichkina hazillar qilganman. Shu armiyaga borgan bolalar bilan bormagan bolalarning farqi bormi yo yo'qmi, aytinglar menga shuni. Ha? Bormi yo'qmi? Ha, otangizga rahmat, yer bilan osmoncha farqi bor. Aytavering dangal uni. Masalan, mana shu yerda Qo'rg'onchada bitta soldat armiyadan kelsa 15 minutda gap. Eshitdilaringmi? Boltani o'g'li tesha armiyadan kelibdi. Ilgari rangida qon yo'q edi voy. Ikki beti qip-qizil, xumdonda pishgan ko'zaday bo'lib qolibdi. Chiroyli bo'lib ketibdi, yelkalari ochilib, govda qo'yibdi. Ukalarini sizlayapti. Tob, yerga ursa osmonga irg'irdi, bosilib qopti, bosib jo'natadi yoqdan. Enasini bog'iga boribdim. Yigitni yigitga, chigitni chigitga ajratadigan joyga borgan. Erta opoq dadalari bor, tarbiyalagan uni. 20 kilometr asfaltni ko'tarib kirsovi bilan yuvgan, bosilgan. Kichkina uylarda zubnoy shotka bilan yuvgan, bosilgan. Uni eritib qaytadan quyib yuborgan uni.